Kullanıcılarımız için nabattaki avtomaşinamız Gentra avtomaşinası neçinci yıl? 15. 2015 yıl. Tanir Ofkalak Bölgen, yürgeni kança? 17.000 kilometre yürgen. Uzun yapıyor musun şunu? Zapaskamız kanı? Satı yiye var gelmez. 3'ü 3'ke nasıl saniyemiz ketedi mi? Yok, az yine bosa ketedi. Az yine bosa ketedi, kança ki vermedi? 3.000'e vermedi. 3.000'e verilmedi. Başka maşinaki berterge? Yok. İmkaniyatı var. Yarım pulumuz nakta ki. Kogan'ı 6 ayda veririz. 5.000. Kogan'ı 6 ayda. 5.000 lirası kesin. Oldu. 5.000 lirasını enkeleştirirlerken. Bu da olası Neksik'ini 3.000'e veririz dişi yaptı da. Yolda veririz. Sağ da olası. Kelişağımız kança gibi vermediz. 2.000'den başlasayım buladı mı? 2.000'den başlasak variant game imkaniyatı bırakken dostlar. Eke 17'nin Neksik'ini doğrusu 17 turuptu. Şimdi yeni ruh aşı yaptı. 2.000 liram var hem de hala sağlık. 5.5 gibi veriladı. Eke 5'ti nakt sanası ketadı mı? Az yine kutsa ketadı. Ve kollarda. Doğalısı. 6.5 çetikçe basına ki yolu da kılıyorduk. Uzak müddet kança gibi veririz variant. 5.000 verirse bir yıl getiririz. Anam olmasa. Dengel adam ekenler. Bazar izi versen ki sağ olun. 5.5 biramız dişe tuttu. Yolu da kılıyorduk. 9. yılda işlep çıkarırken yine arzonudan körse tüketigen abunatçılarımız için zorga ruhsatını alıp. Assalamu aleyküm dostlar, sizler bilen Uzdrive admini Slomjon. Aziz abunatçılar, kötü erkek ruhta videomuz buldu. Huda olası caydari erkekçe video buldu. Telaş tortuşup egelerden siyomki akılışka hareket kıldık. Yo bozor taşadı, yo masa biz arzon maşineler toptik digen ümitlerimiz. Huda olası. Variant ki cüneyem köplen maşineler çıkardı. Huda olası yok artık ümitlerimiz. Videomuzu başladık. Arkadaşlarımız için Nabat'taki avtomaşinamız Gentra avtomaşinası neçinci yıl? 15. 2015 yıl. Tanir Ofkalak Bölgen, yürgeni kança? 17.000. 17.000 kilometre yürgen. Uzun yapıyor musun şunu? Ben onları yakışı. Arzon rakı verirse ki huda olası. Arzon rakı verirlerdi. Navarot kupayısı da huda olası. Oba arka oldu. Görsek. Bana. Dabiniz kemeri orası mı? Evet. Dabiniz kemeri orası. Zaten vid kamera. Bizim de yürgen eken de. Zapaskamız kanı? Satı yiye var gelmez. O boladı eke. O boladı. Balonlarımız bana dostlar. Yürgen az değildi. Uş bu hafta maşinamız. Dekollardan. Avrupa izi eken de eke. Avrupa izi standart tormuz. Üçüncü pekeline. Gazon atılmayken uzur. Kenesenerlerimiz var. Atlan akümülatörümüz. Hop, kiraskası toza? Toza. Petnur rektopke? Yok. Yok. Narxini qancha deyapsiz aka? 8000 kami bor. 8000 kami bor, jiddiy tikka uy yo'lida qilaylik. Qilamiz, qilamiz. Qanchaga berilmadi sir bo'lmasa? Endi olib chiqyapman. 701 naqd sanasa ketadimi? Yo, jiddiy yozib qoladi. Qanchaga bersak bo'ladi? 76 ga. 76 ga undan ham jinday kelishtiraylik aka. Asha. Kelishib olishimiz mumkin, jinday. Ag'i-bag'i bilan kelishib olish mumkin. Boshqa mashinaga barterga? Yok. İmkaniyatı var. Yarım pulumuz nakd aka. Qolganini 6 ayda veririz. 5.000. Qolganini 6 ayda. 5.000 bersa kelsa. Bo'ldi. 5.000 bersan enkeleştirirlerken aka undan ham yengilroq qilib oyma-oybaga teparoq to'lab olsa-chi. Boshiga arzroq 3.000 berib turib. Yo'q, 5.000 bo'lsa mayli. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga kelishlarda bankka ham kelish imkoniyati bor. Uzoq muddat qanchaga berasiz variantga? 5.000 bersa 1 yilgacha kelsa. Ana bo'lmasa, dangal odam ekanlar. Bozoringizga bersan aka, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Stannoy svetdagi Cobalt avtomashinamiz 2015 yil dedingiz aka. 2015 yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz gidrolika akkumulyatorlarimiz yaxshi, ABS sistemamiz, 1.5 abyom motorimiz, konditsioner, propanda yurar ekan. Xudo xolasa zo'ru, kakras. Rossiyaga tayyorlangan buni. Rossiyaga tayyorlangan. Xo'p bo'ladi. To'rtta balonimiz yaxshi. Xudo xolasa. Dehqonlardanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilikda yo'lda qilib kelishtirib beriladi, xudo xolasa. 180 ming kilometr yurgan ekan, orqasini bitta ochib olsak, oldin ko'rdik. Xo'p bo'ladi. Kraskasi qanaqa aka? Mashina ikkita eshigida, eshigida bor. Betida. Ichiga o'tmagan? Ichiga o'tmagan. Betida bor xolos. Xudo xolasa tekshirib olamiz. Ko'rsatib olaveradi. Ko'rsatib olaveradi ustasiga deyilyapti. Hop, gaz o'rnatilmagan. Xudo xolasa. Mana propan.
Faqat propanda yurgan shumka bo'lgan ekan da polni. Shumka bo'lmi, shumka bo'lgan. 93 lik. Ha, titni narxini qancha deyapsiz aka? Narxini necha pul aytib qo'ya aka? 7000 kami bor. Qanchaga berilmadi aka sir bo'lmasa? Birinchi bozori. Boshqa mashinaga barterga ham kelishamizmi aka? Boshqa mashinaga imkoniyati bor. A yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variant qilsak, imkoni 2 oyga qilib bering xatiyabi. Ajdanaga imkoniyati yo'q. Kredit qilib beriladi. Bank orqali bitqizish imkoniyati bor ekan do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlarni bersak aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Cobalt avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan standnoy svetda yurgani qancha dediz aka? 190 000 km yurgan gidravlika, atlan akkumulyator, standart tormoz, 3-chi pokolenya reduktorimiz, konditsioner, 1.5 obyom motor. Yevro ekan-da bu, ha? Yevro avtomat. Mana do'stlar, holati yaxshi holatda ushbu avtomashinamiz, mana ichki holatlari. Orqasini ochib olsak, mana yurgan kilometrlari do'stlar, mana avtomat. Ushbu avtomashinamiz, mana orqa ko'rinishlari chiroyli bo'lib qilib, ko'priklar tashab qo'ysak bo'ldi deganda, xudo xolasa. Xolos, orqasini ochaylik shu mashinani. Xo'p, aka egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Egalaridan. Xo'p, bo'ladi, dehqonlardan ekan do'stlar, kerakras. Xo'p, davenskiy ham beriladi. Davenskiy ham beriladi. Putlari bor, o'zini zavodskoy. Mana 100-talik, 90-talik temir meton o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Mana zapaskalarimiz holati yaxshi, tizig'i o'chgan xolos. Kak yangidek, xudo xolasa. Kraskasi qanaqa aka? Mashetta, mashetta bunda petnosi bor ekan do'stlar. Bir 2 qarishga 2 qarish ekan-da, xudo xolasin. Narxini qancha deyapsiz aka? 7200 o'tib beriladi. Aka, kelishtiraylik, ichi tikka aytyapsiz, yo'lda qilaylik, qanchaga bermadingiz? Aka. Qanchaga berilmadi? 67 ga berilmadi, 100 dollar yumalasa berib yubordilar, xudo xolasin. O, boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Naqd sotamiz. Faqat naqdga sotilar ekan do'stlar, bank orqali bitqizsa-chi? Imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar, toza dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Yevro, avtomat korobka dehqonlardan. Bozoringizga bersang aka, sog' bo'ling. Mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi 2007-yilda ishlab chiqarilgan koreyski ekan. Rangi qora svetda yurgani qancha aka? 383 000 yurgan. Davenskiy ham beriladimi? Beriladi. Balonlarimiz yaxshi, hadovoylarimiz yaxshimi? Yaxshi. Hadovoylarimiz yaxshi. Aka, tirichilikdanmi yo egalaridanmi? Tirichilikdan. Xo'p, bo'ladi. Mana ko'priklarimiz tashlangan, mana ichki holatlari. Xo'p desak, mana yoppa ko'rinishlari. Oldi orqasini ochdik. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi chap tomonda chizilgan, yengil ustidan sepilgan aka. Mana shu tomonda. Ha. Atak afishkalarni yechib tekshirib olaveramizmi aka? Oldi orqasi pechat ekan. Xo'p, 1.6 ekan-da, 16 talik. Xo'p. ABS sistemamiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz yaxshi holatda, konditsionerlarimiz bor ushbu avtomashinada. Xo'p desek. Orqasini ochganmiz, orqasini ko'rsak. Ana 100 talik temir meton o'rnatilgan zapaska damkiratkichimiz bor. To'g'riroq dehqonni ko'proq oqtarishga harakat qilyapman do'stlar, mana orqa tarafga o'tganman. Mana orqa tarafdan boshlaganman. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 6000 kami bor aka. 6000 kami bor. Kelishtiraylik, yo'lida qilaylik aka. 5.5 ga beramiz aka. 5.5 ga beriladi. Aka, 5 ni naqd sanasa ketadimi? Ozgina qo'shsa ketadi. Qanchaga bermadi sir bo'lmasa? 5200 ga berildi. Ha, 5 ga berilmayapti. Ustiga yumalasa ketadi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Boshqa mashinaga barterga ham kelishdi imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga imkoniyati? Bor. Imkoniyati bor. Misol uchun 2000 dan boshlasa ham bo'ladimi? Bo'ladi. 2000 dan boshlasak variantga ham imkoniyati bor ekan do'stlar. Bank orqali ham bitqizsak bo'laveradimi? Bo'ladi. 1 yilgacha beraverasizmi? Oyga beramiz aka. Sizki ham bas, bizki ham bas, 8 oyga qilaylik aka. Imkoniyati bor ekan 8 oygacha. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana navbatdagi avtomashinamiz Nexus 2 avtomashinasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda yurgani qancha aka? Yurgani aka 570 000 yurgan motor bo'lganmi? Abketkadan chiqqanmi? Chiqqan. Abketkadan 40 000 yuribdi, abketkadan chiqib do'stlar, mana ichki holatlari tirichilikda aka. Tirichilikda. Xo'p, bo'ladi. Balonlarimiz yaxshi.
Xudo xolasa 4 ta balonimiz. Daveringizga ham beraverasizmi aka? Daveringizga. Xohlagan dokumenti bo'lavorar ekan do'stlar. 1.6 16 ta klapanlik bez gidravlika, bez konditsioner, 3-chi pakalina reduktorimiz. Kraskasi qanaqa aka? Tomdan past kraska, значит arzonroq qilib berar ekansiz-da. Xo'p bo'ladi. Oldi orqasi butunmi? Oldidan ozgina kaltagi bor, ichiga o'tganmi? Yo'tmaganmi? Just strashniy vas deyapti. Orqa oldi, pechat, bir qator ko'rib olavorar ekansizlar. Zapaskalari yaxshi holatda. Xo'p, aka, shu yerda sotib olamiz arzonroq qilsangiz, xudo xolasa. Hozir. Taxtardori bor. Narxini qancha deyapsiz? 3800 ozgina kami bor. Ha, 3800 ozgina kami bor. Aka, 3-3 ga naq sanaymiz ketadimi? Yo, ozgina bo'lsa ketadi. Ozgina bo'lsa ketadi, qanchaga bermadingiz? 3000 ga bermadim. 3000 ga berilmadi. Endi qo'shilsa ketadi. 3.5 ga beramiz aka. 3.5 ga bo'lsa berib yuboraveradi. Ya'ni jazmani bo'layotgan bo'lsa jinda kelishtiraylik aka. Kelishtiramiz, 50 o'tib beraman. Ana, aytganingizda 50 o'tib beriladi yana. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga batterga? Yo'q. Yarim pulimiz naqd to'lov variantga? Yo'q, variantga naqdga aka bu. Faqat naqdga kelishamiz, bank orqali bitqizsak bo'laveradimi? Bo'laveradi agar bank pul bersa. Bank bersa bo'laverar ekan do'stlar. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. So'rag obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexik avtomashinamiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan maloshni svetda hamyon bobidan ko'proq ko'rsating uka degan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, orqa tarafdan dehqonlardan ko'rsatishga harakat qilyapmiz do'stlar. Dehqonlardanmi aka? Dehqonlardan ham bo'ladi. Tirichilik bas a? Aha. Aka. Tirichilikda bas. Yurgani qancha? 430 ming yurgan, daveringizga ham beraverasizmi? Beraveradi. Daveringizga ham beraveradi. 1.6 16 ta klapanlik, mana 3-chi pakalina reduktorimiz, Lux konditsioner ekanda. Xo'p bo'ladi. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yangi qo'yib qo'yilibdi. Xo'p, bu tomondan ko'rinishlar 4 ta balonimiz, o'rta miyona. Rostini aytgan yaxshi. Xudo xolasa. Kraskasi qanaqa aka? Toza chizilgan, qirilgan petno rixtopcha? Yo'q, xo'p bo'ladi. 100 talik temir metan o'rnatilgan. Mana. Orqa ko'rinishlarimiz, zapaskalarimiz bor, orqalari butun, oldilari ham butun. Kraskasi toza deyilyapti-yu. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 5.5 ming kami bor. Aka, 17 Nexik ni to'g'risi, 17 turibdi. Jinda yengilroq ashyapti. 3000 ga ham bor endi, hammasi holatiga qarab. Holatiga qarab, to'g'ri aka. Yengilroq qilib berasiz, xudo xolasa, qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? Birinchi bozori. Qanchani atrofida kelishib olamiz aka? 5 ga beramiz bo'lishi. Jichcha tikka aytyapsiz-ku, borib bozor jinda tashakan-ku aka. Jichcha tikka aka. Yo'lda qilib berasiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga batterga? Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Yo'q, variant yo'q. Bir 2-3 oyga imkoniyati yo'qmi? Ajdaning. Ajdaniga. 1-2 oyga ajdaningiz imkoniyati bor ekan. 4.5 dan atrofida naqsalasa ketib qoladimi? 5 tan jinni o'tib beramiz deyapti. Bo'ldi aka, bank orqali ham bitqizsa bo'laveradi. Xudo xolasa. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'ling. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Lacetti avtomashinamiz rangi qora svetda 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? Yurgani qancha? 305 ming. Motor bo'lgan, bo'lmagan? Bo'lgan. Motor bo'lgan. Bitta ko'rib olaylik ichki holatlarini. Ikkinchi paysa yo, birinchi paysa ekan-a. 1-2. 3. 1-2 qilingan. Yo, men qarab Xo'p, xo'p bo'ladi aka. Ana bo'lmasa. Ichki holatlari egalardanmi yo tirichilikdanmi aka? Egalardan. Egalardan. O'zimizniki deyapti, orqasini ko'rdik endi. Xo'p, daveringizga ham beraverasizmi aka? Daveringizga berilaverar ekan. Zapaskalarimiz bor, shumka bo'lgan ekan ushbu avtomashinamiz. Xo'p bo'ladi. Oldini bitta ko'ramiz. Mana balonlari. Yana bir qator ko'rsatib qo'ysam sizlarga. 16 ta klapanli, 4 ta poshillik. Ushbu avtomashinamiz 3-chi pakalina reduktorimiz, konditsionerlarimiz taylargacha bor. Gidravlika ABS sistemamiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Xudo xolasa. Kraskasi qanaqa aka? 2-ta eshigi moldingda pastida bor. 2-ta eshigi moldingda pastida bor. Ichiga o'tgan o'tmagan? Ichiga o'tmagan. Shilinganda. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 6000 kam. 6000 kam bor. O'yitda 5.5 mingga beramiz deyapti-da, yo'lida qilaylik. Qanchaga bermadingiz? 56 ga. O'sha naqd sanasi ketib qoladimi? 57 ga beraman. 57 ga beriladi. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bankdan olib beraman. O'zaro chi nasiya savdoga. 1-2 oyga
Söyleyin ya ki imkaniyatını. Pulumuzu yığıştırıp oyunca. Bir ayga hat yapma. Bir ayga imkaniyatı var eken. Hop oladı. O zaman dagavar kılışımızda işgivaz buluşadı. Ama abone açılarım. O zaman için köprü talaşıkı hareket kılamak. Sizga ham foyda bo'ladi, bizga ham foyda bo'ladi aka. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Bizdagi Nexi 2 avtomashinamiz stannoy svetda 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yana arzonidan ko'rsat tukadigan obunachilarimiz uchun zo'rg'a ruxsatini olib ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Davingizga beraverasizmi aka? Davingizga beriladi. Yurgani qancha dedingiz? 280 ming yurgan. To'rtta balonimiz yaxshi, hadavoylari yaxshimi? Hadavoylari yaxshi. Aka, tirichilikdami, egalaridanmi? Egalardan o'zimizdan deyshyapti. Ushbu avtomashina poliglar tashlangan. Nima desak-a? O'zimiz nomimizda deyilyapti. Davingizga ham любой dokument bitavor ekan, xudo xolasa. Atbatida kraskasi bormi? Kraska bor. Atbatida necha foizcha deymiz? 30 foizcha kraskasi bor. Oldi orqasi butunmi? Butun. Xo'p bo'ladi. 1.6 16 klapanlik 3-chi pakalini reduktorimiz, gidrolika, atlan akkumulyator. Xo'p bo'ladi. Akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda ekan. Orqasini ochish imkoniyati bormi orqasini? Yo'q. Kalit top kelarlar akamiz. Kalit ochib ko'ramiz. Mana orqadan bitta ko'rsatib qo'ysam sizlarga. Orqasi ochildi. 100 talik temir meton o'rnatilgan. Ushbu avtomashinamizga ham desak, mana orqa ko'rinishlari mana zapaskasi bor, yurgan tushgan, tizig'i o'chgan holat. Xolos. Xo'p. Aka, narxini qancha deyapsiz? 38 kelishtirib beramiz. Aka, 3.5 da atrofida naqsa narsa ketadimi? Kelishib olishimiz mumkin. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa aka? Birinchi bozori. Dehqonlardan do'stlar, undan ham yo'lida qilib kelishtirib bera olasizmi aka? Oxiri taqalgani qanchaga berib yuborasiz? Bo'larini bitta eshitib qo'ylik, imkoni bo'lsa. Kelishtirib beramiz. Aytmaymizni kelishtirib berishar ekan do'stlar. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga o'zaro bank qilib berishimiz mumkin deyilyapti. Aka, 2-3 oyga ajnana qilib bering. Pulimizni yig'ishtirguncha. Xudo xolasa qilib beramiz deyapti. Bozorlarni bersang aka, sog' bo'linglar bor. Hop, oyna ko'targichlar, prostoy salon mana. Ichki holatlari do'stlar. Hop, mana yoppa ko'rinishlari. O mexanika korobka. Hozir aka savdo qilyaptilar. Erta kunda kelib. Aka, narxini qancha deyapsiz buni? Qoplarim deyapman. Yangiroq qilib berasizmi? Xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Orqasini ham ochib bering aka. Imkoniyati bo'lsa. Oldini ko'rib turamiz ungacha. Xatoyda ishi yo'qmi? Endi oba, mana do'stlar. 1.5 avtomobil 16 klapanlik 3-chi pakalini reduktorimiz, standart tormoz, gidrolika, akkumulyatorimiz yaxshimi? Yaxshi, xo'p bo'ladi. Oldida kraskasi bormi aytamanda? Oldida bor. Oldida kraskasi bor. Oldi butunmi? Oldi butun. Oldi butun, xo'p bo'ladi. Pechatlari bor-a? 90 talik temir metan o'rnatilgan zapaska dam kiratkich. Mana zapaskalarimiz yetib olish ketadi, xudo xolasa. Orqasi? Orqasi butun. Kraskasi qancha? Necha foiz? Kraskasi 30 foiz. 30 foiz faqat oldidami? Faqat oldida. Bo'ladi, tirichilikda bas. Dehqonlardan. Xudo xolasa. 6.5 cha tikka basmi aka, yo'lida qilaylik. Qanchaga bermadingiz? Yo'lida qilamiz, xudo xolasa. Qanchaga? Kelishamiz. Qanchaga berilmadi? 6 ga berilgan yo'q. O'sha bermaganingizga naqsa nasak beramiz, berib qolasiz. Ozini ko'tarib. Xudo xolasa. Ana bo'lmasa. Atrofida kelishib qolgan ekanmiz, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laverar. Yarim pulimiz naqdda, qolganini bo'lib berishga. Bo'laverar. Imkoniyati 1 yilgacha bo'laveradimi? Bo'laverar. Imkoniyati bor ekan. Boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bor, xudo xolasa. Bor, bor. Ha, bank orqali? Bo'laveradi, hamma tomonlama. Hamma tomonlama kelishsa bo'laverar ekan, xudo xolasa. Bozorlayni bersak aka, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Ma do'stlar, navbatdagi Nexi 1 avtomashinamiz 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Egalaridanmi aka? Pashta egasida. Xo'p bo'ladi. Mana ichki holatlari, prostoy salon yurgani. Xo'p, 579 ming kilometr yurgan ekan, halolib pokimi? Halolib poki deyishyapti. Xo'p, motor bo'lganmi aka? Motor bo'lgan. Apketkadan chiqqanmi? Apketkadan chiqqan. Xo'p bo'ladi. Akkumulyatorlarimiz bo'limining holatda bezgidrolika. 3-3 pakalini reduktorimiz, motor moyi yemadimi? Yo'q,
Motor moyi emas ekan ushbu avtomashinamiz. Mana oldida zapravkamiz. Ana chiqib ketdi. Ana olmasa. Balonlarimiz o'rta miyona. Orqasini ko'rsatsak endi. Hadoyda ishi yo'qmi aka? Hadoyda ishi yo'q. 100 talik temir meton o'rnatilgan. Oldi orqasi butun deyishyapti mana do'stlar. Yoppa ko'rinishlarni o'zlaringiz bir qator ko'rsanglaring. Zapaskasi bor. Xo'p. Kraskasi qanaqa aka? Başta asfalt qilindi. Tomdan pasi. Tomdan pasi asfalt bo'lgan ekan do'stlar. Narxini qancha deyapsiz aka? 4000 baho aka. 4000 baho jitcha tikkayi yo'lida qilaylik, kelishtiraylik. Kelishtiramiz, xudo xolasa Nexus 2 ni 3500-3500 ga beramiz deyapti-da. Yo'lda qilib berasiz, xudo xolasa. Kelishamiz, qanchaga bermaysiz aka? Endi chiqdik. Birinchi bozori. Boshqa mashinaga barterga? A yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan variantgacha? Yo'q, naqd. Bir 3 oyga ajdana qilib bering aka, pulimizni yig'ishtirguncha. Naqd, naqd qaytaradi. Aha, xo'p bo'ladi, naqdga kelishar ekanmiz. Ularga bank beradimi aka? Bersa kelishaveramiz, xudo xolasa. Bo'ldi, bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana Gentralardan boshladik do'stlar. 2016-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 178 000 km yurgan, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Mana do'stlar. Hop, aka egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilik, yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Hop, oldi orqasini ochib berar ekanlar. Shu yerda bitaveradimi dokumentimiz? Ay, shu yerda bitargan. 3 tali motor, 3-chi pokolenya reduktorimiz, 1.5 ab 16 klapanli motorimiz. Uzr do'stlar, ABS tizimimiz, gidravlikamiz. Akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda, konditsionerlar bor ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Kraskasi qanaqa aka? Ikkita krilosida kraska. Bitta krilosida bir kraskasi bor ekan. Mana ichki holatlari, abagrav sidinalarimiz mana do'stlar, holati yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, orqasini ochamiz, ochdik, ko'ramiz. 65 tali temir meton o'rnatilgan, zapaska dam kiratkichimiz bor, zig'ochkan. Qaysi kirilloda aka? Kraskasi. Kirilloda, qaysi kirilloda? Aksa o'ng tomonda chapda. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini qancha deyapsiz? 8000 dan tushib beriladi. Boshqa mashinaga bartergachi kelishiladi. Bo'lib berish varianti ham bormi aka? Faqat naqdga kelishiladi. Bank orqali kelishsa bo'lar ekan. Bozorlayni bersin.